assalomu alaykum aziz tomoshabinlarimiz, muxlislarimiz, kuzatuvchilarimiz, bormisizlar? Har kun Saida Rametova chiqib, voy idod deb ovqatni boshlaydi deb turibsizlarmi? Voy diydor g'animat. Sizlar bilan mana shu ekran orqali ko'rishib turganimdan xursandman. Bizni bu yulduzli oshxonamizga juda ko'p yaxshi insonlar kelishyapti. Men ham juda xursandman. Ayniqsa taklif qilganingizda hammasini o'ziga yarasha ishi bor, yugur-yuguri bor, lekin hurmatimizni qilib kelib turishibdi. Endi bugun yana o'zimiz yaxshi ko'rgan rassom san'atga kirib kelayotgan ko'pchilik muxlislarni yuragidan joy olayotgan Shoh Nur. Shoh Nur ham aktyor, ham kaskadyor, voy xislatlari juda ham ko'p. Hozir suhbat davomida ovqat qilayotgan paytda gaplashib olamiz. Aytishadi-ku, bir yigitga 40 hunar oz deb. Shunday ekan, yigitlarimiz qanchalik ko'p hunarni o'rgansa, bilsa, intilsa o'ziga foyda deyishadi. Xo'sh, xush kelibsiz endi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi, mana vaqt ajratib kelibsiz bizni yulduzli oshxonamizga. Mana shu yulduzli oshxonadan keyin yana ham yulduz bo'lib ketasiz, xudo xolasa. Endi tomoshabinlarimiz bilan o'zingiz ham salom alay qilib, hormaylar deb qo'ying. Assalomu alaykum barcha xalqimizga, o'zini kuzatib turgan muxlislarimizga hammaga alangalik salom. Yulduzli oshxona ko'rsatuvi muxlislariga ham alohida salom aytaman. Bugun bizga nima ovqat qilib berasiz? Bugun qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Bir internetdan taomni o'rganishga harakat qildim. Xo'p. Umrimda birinchi marta. Qayerdan o'rgandingiz? Internetdanmi? Internetdan. Ha, yaxshi, yaxshi. Hozir bizga kerak bo'lgan masalliqlar shu tovuq. Ha. Ko'kragi ma'lumcha. Ha. Pomidor, bolg'ari va piyoz. Baqlajon va yo'q. Ha. Pishloq. Pishloq. Juda yaxshi. Juda yaxshi. Demak, unda ham suhbatlashamiz, ham bir-birimizga savollar beramiz, ham taomni bismillah deb boshlaymiz. Demak, mana men sizga choyladan uzatay. Choyladan ichib Shoh Nur mana choy. Ashetga qo'yib, tomog'ini ho'llab-ho'llab turamiz. Marhamat, ana endi boshladik. Buni mayda qilib to'g'raysiz shekilli. Deyarli mayda qilib. Ha. Yaxshi pishishligi uchun. Xo'p, xo'p. Men ham yordam beray. Mana suhbatlashib, mana ikkalamiz shu ovqatni pishiramiz. Xo'pmi? Demak, bo'lmasam pishloqni menga olib bering. Ha. Ana. Buni qirg'ish. Ana. Hozir mana shu pishloqsiz hech qaysi ovqat bo'lmayapti. Salat deysizmi, ona ovqat deysizmi? Voy, bu pishloq trendda, trendda. Albatta, bu taomga o'zgacha ta'm beradi pishloq. Ha, ha, ha. O'sha ham buni foydasi ham bor ekanda. Foydasi ham juda ham ko'p. Ha, o'sha uchun mana shu men o'zini yeyish yaxshi ko'raman. O'zi ham shunaqa. Ha, shunaqa. Juda yaxshi ko'raman nom bilan. Va shu yerda aytib o'tmoqchimanki, mana onajonimni ismlari Farida. Farida xon. Farida. Ha. Saida Rametovani kserokopiyasi deyishadi. Voy, rostdan o'xshaydilarmi rostdan? Aytib aylanib ketay. Sizga rasmlarini ko'rsataman. Xo'p, xo'p. Agar o'xshatsangiz, endi insonlarga o'xshaydi. O'xshaydi, o'xshaydi. Men o'zim ham o'xshatardim, onajon. Aytardim, o'sha kinolarda sizni ko'rganimda niyat qilardim, xolis niyat qilardim. Sizdek inson bilan bir filmlarda yoki seriallarda rol ijro qilishlikni. Hali rol ijro etmadik, a? Yo'q, hali. Lekin bugun oshxonada niyat qilamiz. Oshxonada ko'rishdik, a? Oshxonada niyat qilaylik. Ilohim, yaxshi, yana serial kinolarda birga rol ijro etaylik. O'shanda men onamga aytardim, ona,
sizlar ham aytadi, hisobiga o'xshaysiz deb aytardim. Keyin bu gapni onam ko'chadan ham eshitgan ekanlar. Ha, agar o'xshasalar aytishadi. Ko'pchilik aytadi o'xshaysiz. To'ppa to'g'ri. Ular necha yoshdalar? Onam 53 yoshdalar. Ha, mandan ancha yosh ekanlar. Mayli, mashinadan turib, Faridaxon, sog' omon bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Mana shunday farzand katta qilibsiz. Sizlar nechtasizlar? Biz ikkitamiz. Ikkita. Mana shu farzandlarning rohatini ko'ring. Xudo xolasa uylanmagan ekan. Endi yaxshi qiz topamiz-da, uylantiramiz. Kelin salomlarini o'zim o'tkazaman, xudo xolasa. Rohatini ko'ring, Faridaxon. Juda ham yaxshi. Endi mana shu san'atga necha yil bo'ldi qadam qo'yganingizga? San'at sohasiga o'zi yoshligidan qiziqardim, aylanib ketdim. Bularni men endi qo'shiq aytardim, ozgina xirgoya qilardim endi. Qoyil, qoyil. Xudoim bir har tomonlama iste'dod bergan. Baribir juda zo'rda. Uni rivojlantirish bu o'zimizga bog'liq. To'ppa to'g'ri. Harakat qilishimiz kerak, mehnat qilishimiz kerak. To'ppa to'g'ri. Xullas, menda ham shunaqa bir qo'shiqchilikka qiziqardim o'g'ilda ilgari yoshligimda va keyin aktyorlik sohasiga juda ham qiziqdim. Ana. Bundan bir 10-15 yil oldin desam ham bo'ladi. Niyat qilardim filmlarda, kliplarda suratga tushishga. Suratga tush ana. Bu faqat bizada imkoniyat bo'lmagan. Bizani o'zimni aslida Ohangaron deyman. Ohangaron tumani, Qumboboyev qishlog'i. Ha, u yo'qlarga biz ham ko'p boramiz. Ko'p borganmiz, ha. Juda ko'p. Tadbirlarda, xizmatlarga. Keyin bularni orzuligicha qolib ketadi deb o'ylaganman. Aylan. Orzuligicha, xudoligicha qolib ketadi deb o'ylaganman. Motivatsiya bo'lmagan menda. Hay deydigan odam. Shunday, shunday. Hay, aylanib ketdi. Va keyin shunday insonlar ham uchradi. Yaxshi tilaklar bildirib, menga shunday bir gaplarni aytishdi. Aktyor bo'lishing kerak. Xudoim senga bir aktyorlik bir chehrasini beribdi. To'ppa to'g'ri, bo'y, bas, qosh, chiroy. Haqiqatdan ham. Va keyin harakat qildim. Allohga bek hisob shukrlar bo'lsin. Mana shu darajaga yetdim. Ana. Mani nazarimda kuni kecha bir filmni premyerasi bo'ldi. Pandemiya COVID-19. Ana, o'sha filmni eshitgandik, rosa ham yaxshi bo'lyapti, syomkalari deb premyerasi ham yaxshi bo'pti deb eshitdim. Ko'pchilikka ma'qul bo'pti. O'sha kunlarni eslab, yig'lab, endi ta'sir qilsa yig'laydi odam. Demak, ijro yaxshi bo'lgan, film yaxshi chiqqan. Aktyorlar ham mana yaxshi aktyorlar. Endi eshitishimcha, siz ham o'sha yerda rol ijro etibsiz, to'g'rimi? Shunday. Bu ham katta baxt. Mana pishlog'imiz tayyor bo'ldi. Piyozlarni yaxshilab to'g'rab, endi shu film haqida ham gaplashaylik-da. O'sha filmga ham rosa ko'pchilik orzu qilgandir o'ynashni. Mana sizga nasib etibdi. Qanaqa bo'ldi? Qaysi aktyorlar qatnashdi? Umuman o'sha filmda rol ijro etganingizdan xursandmisiz? Albatta, ijodkor uchun bu juda ham bir quvonchli holat. Ana. Muhtaram prezidentimizning topshiriqlari bilan bundan 2,5 yil oldin pandemiya filmiga start berildi. Ana. Va pandemiya filmini suratga olish jarayonlarida kastinglar bo'ladi. Ha, albatta. Ulardan oldin kastinglarda juda ham ko'p o'sha kino ijodkorlarni kasting qilishdi va bu yerda menga ham rol nasib qildi. Bosh rollardan birini berishdi. Albatta bundan juda ham xursand bo'ldim. Chunki mening rolimda jasur personajida da'vogarlar juda ham ko'p edi. Da'vogarlar va menga nasib qilgan ekan yaratganingizni bilan. Allohga bek hisob shukrlar bo'lsin. Rol nima haqida? Rol albatta jasur personaji
tez tibbiy yordam shifokori, birinchi yordam ko'rsatuvchi shifokor bo'ladi. O'sha COVID-19 pandemiya paytidagi bo'lgan voqealardan o'z guvohi, ko'zlari bilan guvohi bo'lgan, o'sha holatlarni ko'rgan, qurbonliklarni ko'rgan. Albatta, jasur personajni o'ynashlikni o'zi bir hayajonli bo'ldi va o'sha obrazga kirishlikni o'zi ham ozgina qiyinchilik tug'dirdi. Albatta. Qo'ldan kelgancha harakat qildik. Qaysi aktyorlar? Ustoz san'atkorlardan bormi? Ustoz san'atkorlardan Matyoqub Matchonov bosh roldalar va partnyorim Aysenaim Yusupova. Matyoqub akaga mazza. Rosa ketma-ket rollar ijro etyaptilar. Bizani ham taklif qilib turing, Matyoqub aka. Shunda aytib olaydi. Bu ham baxt. Mana shundoq san'atkorlar bilan rol ijro etish bu ham baxt. Aysenaim ham bormidi? Aysenaim ham bor. Ha, yaxshi. U ham endi o'sib kelayotgan yaxshi rollarni ijro etyapti. Shunday. Ha, omadini bersin. Albatta, bunaqa filmda har bitta aktyor rol ijro etish xohlaydi, orzu qiladi. Ana. Gazimiz ham ana. Yonishi ham zo'r. Bu bo'ldimi yo hali bu ham kerakmi? Yo, bo'ldi bu. Piyozni to'g'ra bo'ldik. Bolg'archi. Endi bolg'arini va pomidorni mayda qilib to'g'raymiz. Mayda qilib to'g'raladi u ham. Shunday. Mana. Demak, mana bu qizisa, bunga yog' qo'yamiz. Shunday. Endi kinodan keyin, ha, menimcha seriallarda ham rollarni ijro etyapsiz, to'g'rimi? Ayniqsa hozir nihoyatda trendda turgan bir serial. Aleki yaxshi ko'rib tomosha qilishyapti. Dem yaxshi aktyorlar rol ijro etgan. Albatta. Qandoq baxt bu. Yaxshi san'atkorlar bilan rol ijro etish baxt. Albatta, qizim seriali haqida gapiryapsiz. Ha, topdingiz. Hamma biladigan o'sha qizim serialiga casting orqali meni taklif qilishdi. Ana. Bunda ham da'vogarlar juda ham ko'p bo'lgan. Ah. Menga nasib qilgan ekan bu rolni. Ana. O'shada, o'sha. U yerda ham yaxshi aktyor aktrisalar. Umuman mundoq olib qaraganda hozir mash ko'rsatuvlarimiz o'ydi bo'ydi deyishadi, seriallarimiz, kinolarimiz ancha yaxshi. Shunday. Saviyasi baland, aktyorlar yaxshi rol ijro etyapti. Yoshlarimiz ham talantli. Juda ham. O'sha uchun men juda aytamanki, mana biz ham filmlarimiz, seriallarimiz ko'paydi. Ayniqsa yosh aktyorlarimiz ko'rinyapti. Shunday. Ha, ana bu ham bir katta baxt. Omadinglarni bersin. Oliygohni qachon bitirdim dedingiz? Oliygohni shu yil 2024-yil mana shu hali yosh ekansiz, uylanmagan, endi bitirgan. Yaxshi qiz uchrasin. Xudo xolasa. Sizni tushunadigan, kasbingizni tushunadigan, rash qilmaydigan. Endi bunaqa bo'lmasa kerak. Sohamiz ana shu tomoni bor. Ana shu tomoni bor. Ha, lekin biz endi nima qilamiz? Shunga o'qidik. Hammamiz shu ishimiz orqali oylik olamiz. Mana shu ishimiz orqali haligi nima deydi? Xalqimizga har xil rollarimiz, obrazlarimiz bilan xizmat qilamiz. Lekin o'zimiz unaqa emas. O'zimiz yaxshi. Ha, shunday. Ba'zan yomon rolni ijro etsak, voy, shu aktyor, shu aktrisa shunaqa ekan deb qolishadi-da. Xuddi shunday. Mana shu qizim filmida men Odil rolida bosh qahramonlar rolini ijro qilganman. Mana shu yerda ko'pchilik muxlislar tomonidan menga negativ toshlar otilgan. Lekin men unaqa emasman. Serialdagi u mening personajim Odil. Men Shohinurman. To'ppa-to'g'ri. Endi demak, biz rol ijro etgandan keyin yaxshini yaxshi qilib ko'rsatamiz, yomonni yomon qilib ko'rsatamiz. Bu bizani vazifamizda. Ijodkorni bilmay, yaqindan bilmay turib, u haqida yolg'on ma'lumotlar tarqatishlik, yolg'on fitna tarqatishlik ham bir umuman noto'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Bir kishini, o'sha bir insonni bilmay, yaqindan bilmay turib gapirishlikni o'zi xato. Ana shu. Lekin endi bo'lib turadi bu narsa. Bo'lib turadi. Qancha? Bo'lib turadi. Biz hamma narsaga tayyor bo'lishimiz kerak. Lekin mayli, o'ynagan rollarimiz agar salbiy bo'lsa,
odamlarda negativ bir fikr bo'lsa, hayotda shunaqa bo'lmaylik. Shunday. To'ppa-to'g'ri hayotda imkon qadar uyim, joyim, bolam, chaqam, yurtim, vatanim deb yashaylik. Halol xizmat qilaylik, mehnat qilaylik. Keyin tomoshabin o'zi asta-sekin bilib oladi. Shunday. Kim qanaqaligini. Demak, mana hammasi to'g'raldi, tayyor bo'ldi. Endi yog'dan. Ha, qizibdi. Solaver, solaver. Yog'liqqina bo'laversin. Yana, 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 yana. Ana, endi bo'lar. Ana. Endi bu biroz qizigandan keyin, ana piyoz. Piyoz solamiz. Piyoz. Xo'sh. Endi ko'kat ham bor hali. Ko'katlarni to'g'ri. Bular hammasi g'ij-g'ij vitamin. Vitamin. Albatta. Endi mana bu aktyorlikdan tashqari menimcha sport bilan ham rosa shug'ullanasiz. Albatta. Albatta. Sportdan sizni nihoyatda yaxshi ko'rgan kasbingizga aylangan shekilli. Albatta. Ana shu sport to'g'risida gaplashaylik. Hozir madaniyat bilan sport haqiqatan ham hammaga o'ziga yarasha kerak-da. Kerak. Sport bilan shug'ullangan ham bu juda katta bir mahorat, sabr, toqat. Ha, bunga ham sabr kerak. O'zidan o'zi bo'lmaydi. Shunday. Albatta men sport bilan san'atni va san'at bilan sportni birgalikda jamlagan, birgalikda o'ziga singdirgan professionallar qatoridan bo'lishni niyat qilganman. Ana, bu juda ham yaxshi. Chunki sport bilan biz o'zi ham o'ynagan rollarda ham to'g'ri keladi-da ko'p narsa. Ha, o'shanda o'rningizga boshqa emas, odamni o'zi Albatta. Mana shu yerda to'g'ri gapirdingiz. Kaskadyorlar degan bir murakkab turiklarni bajaruvchi degan insonlar bo'ladi. Kaskadyorlar deyiladi ular. Ya'ni aktyorlarni o'rniga ijro qilib berishadi. Ya'ni misol uchun otdan yiqilishlik yoki bir baland bir binodan yiqilishlik, shunaqa joylardan aktyorni o'zini qila olmaydi-da, chunki bilmaydi. Bu narsadan xabari yo'q. Yo'q. Uning uchun o'sha narsani, o'sha narsa bilan shug'ullanishi kerak. Kaskadyorlik mahorati bilan, sport bilan. Sport bilan. Otda yurishi o'zi ham bir mahorat, agar o'shanaqa rol to'g'ri kelib qolsa. Albatta. Hammasini bajarish kerak aktyor. Men shu ko'pincha chet el aktyorlariga havasim kelardi-da. Hamma narsani, ko'p narsani ular o'zi bajaradi. O'zi bajaradi. O'zi bajaradi. Shunda mana endi hozir asta-sekin bizni ham aktyorlarimiz, san'atkorlarimiz shu narsani, ayniqsa mana sizlar yoshlar. Mana shu narsani o'rganib, sekin asta shu narsani o'zingizlar ijro etyapsizlar. O'zingizlar o'sha qatnashib, biz paytda yo'q edi-da bu narsa. Bilmadim, yo'q qiziqmaganmizmi, balkim bitta yarimta bo'lgandir. Lekin mana hozir yoshlarimizga qiziqtirish kerak, albatta qiziqtirish kerak. Albatta. Yoshlarni qiziqtirish kerak, mana shu sportga, san'atga so'rash kerak ulardan. Nimaga qiziqasan? Yoki bilmay turib boshqa bir soha vakili qilib qo'yishlik ham noto'g'ri. Oilada kattasimisiz yoki kichigi? Kichigiman. Ha, kichigi. Aka uylanganmi? Akam uylanganlar. Ikkita farzandi bor. Uylanganlardan. Ikkita. Ha, yaxshi, yaxshi. Ular nima ish qiladilar? Ular ham qiziqadilarmi? Ozgina bo'lsa. San'atga qiziqadi, ozgina qiziqadilar. Lekin soha boshqa. Soha boshqa. Ha, uydagilar qarshi bo'lmaganmi san'atkor bo'lishingizga? Yo'q. Aylanib ketayapti. Ota-onam menga ishonch bildirishgan. Ha. Biz senga ishonamiz deyishgan. Ana. Mana shuni o'zi menga motivatsiya. Albatta, ana shuni o'zi haqiqatdan ham. Chunki ana ko'pchilik uyda ota-onalar ayniqsa qizlarga, hozir yigitlarga ham yo'q deydigan borlar. Yo'q deydiganlar ham bo'ladi. Ba'zi birlar aksincha bolasi san'atkor bo'laman yoki sport bilan shug'ullanaman desa, hozir nihoyatda rozi bo'lib o'zlari olib kelib, o'zlari mana shunaqa yordam berishadi. Shunday.
Judayam yaxshi, judayam yaxshi. Endi qaysi birorta bir filmdami, serialdami kaskadyorlik qilishga to'g'ri keldimi? Kaskadyorlik qilishga to'g'ri keldi. Xo'sh, epladingizmi? Epladim. Epladim, judayam bir murakkab tryuklarni qildim. Ha. Chunki daje o'sha betonli joyga mani yiqitishadigan joy bo'lgan. Bez mata o'shalarni Shunday ishlaganman. Voy xudo. Tabiiy chiqsin, chunki men o'sha yerda rol o'ynayapman, shunaqa xursandman. Ichimga sig'mayapman. Men kinoda chiqaman degan bir shijoat bor edi menda. Menga matalar olib kelishgan, matalar olib kelmanglar degan, hammasi haqqoniy bo'lsin deganman. Haqqoniy bo'lsin deganman. Daje men o'sha yerda betonga otib yuborib Bitonga yiqiladigan joylarim bor, o'rtalarim shilinib ketgan joylarim bor. Ashna ehtiyot bo'lish kerak. Ha, chunki hali sizlar endi boshlayapsizlar ijodni, san'atga qadamni. Shuning uchun har bir mana shu tryuklar qilinadimi, kaskadyorlikmi, sport anaqasim, albatta ehtiyot bo'lish kerak, xo'pmi? Mana go'shimiz pishdi. Endi lavashimizni olamiz. Uni ichiga asta-sekinlik bilan joylaymiz. Bismillah. Ana. Qani. Bismillah. Buni hali keyin duxovkaga ham qo'yamiz. Duxovkaga ham qo'yamiz buni. Azgina duxovkada pishib tayyor bo'ladi. Yaxshi. Xo'sh. Bay. Bismillah. Ana. Ey, yaxshi. Bu ham hozir yoshlarimizni bir yaxshi ko'rgan taomlaridan. Albatta. Bu sportsmenlarning ham taomiga kiradi. Ular ham yaxshi ko'radimi? Albatta, men o'zim ham yaxshi ko'raman. Qoyil. Hozir yo'l-yo'lakka ham olib yeb ketaversa bo'laveradi. Albatta, shunday. Qorinni to'qlab. Ana. Endi mana shuncha bir mazali bo'lib, masalolar ketdi. Ha, rostsa ham. Endi bunga nom qo'yishimiz kerak. Nima deb qo'yamiz? A? O'ylaginchi? Nima deb qo'yamiz ekan endi? Nima deb qo'yamiz? Albatta bu o'ylantiradigan. O'zimiz ana xonimlarga ham o'xshab ketadi. Albatta. Yupqalarga ham o'xshab ketadi. Xonim lavash. Xonim lavash? Ana, shunaqa desa ham bo'laveradi. Ana. Pechimiz tayyordir. Pechimiz tayyor. Endi buning ustiga hali qaymoq. Qaymoqni sepamiz. Qoyil, hali anaqa ham turibdi-yu pishlog'imiz. Albatta. Shuncha narsa zo'r masalola bo'lganiki mazali bo'lish kerak-da. Hali ana mazali ham bo'ladi ham. Ana endi ana. Xo'sh, endi buni ustiga pishlog'ini sepamiz. Ana. Meyam rosa mazali bo'ladi. Tez pishadigan, tayyor bo'ladigan, hamma yaxshi ko'radigan xonim lavash bo'ldi. Necha daqiqa turadi o'rgilay? Bu ovqatimiz 10 daqiqagina. Xonim lavash. Xonim lavashimiz. Bo'ladi. Juda yaxshi, ana. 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 Tayyor. Bismillah. Ana. Chiroyli bo'ldi. Ana. Gazlarimiz ham yonib qizib turibdi. Demak, xonim lavash 10 daqiqa tayyor bo'ladi. 10 daqiqa. Mana
xonim lavashimiz ham tayyor bo'ldi. Yaxshi. Qani. Bu meniki. U sizniki. Demak, mana endi mana hamkorimiz duo su. Ana, sizga uzataman. Bu so'rasi ham mazali. Duo suvdan ichib. Zo'r, a? Duo suv. Xo'p, mayli, voy, issiq ekan u. Bay. Ana. Nihoyatda zo'r bo'lganga o'xshayapti. Qani. Go'shtlar pishibdi. Ichi pishibdi. Bismillah. Yoqdimi? Zo'r bo'pti. Hamma narsa joyida. Yoqdimi? Ana shunaqa. O'zim pishirgan ovqat yoqadi. Bizani oshxonamiz sehrli. Demak, har bir narsaning boshlanishi bor, yakunlanishi bor. Mana bir yaxshi suhbatlar qildik, ko'p narsani bilib oldik. Yana bir karra xush kelibsiz, ijodingizga omad. Oyjon, uydagilar rohatingizni ko'rsin, yaxshi qiz uchrasin. To'ylarda xudo xolisa biz ham boraylik. Xudo xolisa. Albatta har bitta qaysi nimani orzu qilsangiz, oldingizga qo'ygan maqsadlaringizga erishib bering. Endi siz ham tomoshabinlarimiz bilan xayrlashib, o'zingizni niyatingizni ayting. Mana bu tomonga qarab. Albatta, mana shu ko'rsatuvga chaqirganingizdan juda ham xursand bo'ldim. Xo'p. Ya'ni siz bilan yaqindan suhbat qurdim. Rahmat. Chunki bu orzuim edi, yoshligidagi orzuim edi. Rahmat. Men endi ko'pchilik qizim seriali orqali bilishadi. Mana Odil personajini kadrlantirganman. Men Odil emasman. Hayotda yaxshiman. Hayotda yaxshi yigitman. Bizaga ham muxlislik qilayotgan barcha muxlislarimizga, hammalarga o'z minnatdorligimni bildiraman. Ana. Hammalarga rahmat. Duoda bo'linglar, duoda bo'linglar. Endi mana bu kameraga qarab, ko'rishganda ko'rishguncha deb qo'yamiz. Qo'limizni ko'tarib boshladik. Ko'rishganda ko'rishguncha.